O'zbekistonda haqiqiy zamonaviy demak erkinliklarga asoslangan, inson huquqlariga asoslangan bizning diniy dunyoviy har tomonlama demak bir taraqqiyot yo'lga qo'yilgan yaxshi bir demak jamiyat va yaxshi bir davlat qurilishi kerak. Masala shu bo'lyapti. Shuning uchun bu yerda ya'ni bu kurashning butun mavzusi faqatgina bu bugungi mitingning mavzusi emas. Mitingning mavzusi diktatura tugasi. O'sha mustaqillikdan keyin o'rnatilgan Karimov diktaturasi, undan keyin Mirziyoyev diktaturasi, undan keyin mana bu yerda endi Mirziyoyev o'zicha o'rnatilib qolib, diktatorlik qilib, sizni qo'yilgan o'zini o'rinbosar qilib, bundan demak, go'yo o'zining oilaviy diktaturasi demak, unchalik bu tabiati ham go'zal. Insonlar ham juda sog'lom. Nega? Erkinlik bilan, aql bilan demak, shu tarafga o'tkazdik. Bu yana da ko'proq sog'lom bo'lishi kerak. Bu imonimiz ham bor, aqlimiz ham bor, tariximiz ham bor. Shunday ekan, bizga taraqqiy qiladigan davlat bo'ladigan bo'la turib, nega endi bizga Mirziyoyev amirligi bo'lish kerak? Nimaga podshohlik bo'lish kerak? Kim bo'lsin Mirziyoyev? Hech kim emas. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev terror. Mirziyoyev terror. Mirziyoyev xalqni terror qilyapti. Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev xalqimizni zaharlab o'ldiryapti. Mirziyoyev jallod. Mirziyoyev Putinni va Mirziyoyev amirliging bilan istifoga ket. Mirziyoyev hukumat boshqaruvi tepasidagi oilaviy amirliging bilan iste'foga ket. Iste'fo ber. Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev tadbirkorlarni talamoqda. Mirziyoyev tadbirkorlarni talamoqda. Mirziyoyev oilasi bilan O'zbekistonda davlat qurolmaydi. Mirziyoyev Saida Mirziyoyeva Qo'g'irchoq. Saida Mirziyoyeva Qo'g'irchoq. Saida Mirziyoyeva Qo'g'irchoq. Saida Mirziyoyeva Qo'g'irchoq. Saida Mirziyoyeva kukla. Hech narsaga arzimaydi. Mirziyoyevning oilaviy amirligi tadbirkorlarni talab tadbirkorligini tortib olib o'zlarini qamoqda qiynamoqda. Mirziyoyev iste'fo qonqor. O'zbekiston xalqi, O'zbekiston xalqi qonunchilik bo'yicha xalq talabini, davlat talabini, qonunlarni bo'yicha xalq xalqi talabini bajardi. 1200 ming imzo yetdi. Boshqaruv nimaga? Qonunga amal qilib 22 ming imzo yetdi xalq partiyasi. Nega xalq partiyasini endi o'yin qilib Bir. İçki işlerine çakırıp. Kaçı bir konstitüsyonu, kaçı birini kısa doğru geledi bu. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev istifo. Mirziyoyev kompakt.
Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev Putin diktator. Mirziyoyev Putin diktator. Mirziyoyev Putin korkunum atken Amerika devletten cinayet iş korkak insan adam savlasından şükürme etkenlerini hamileştirdi. Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev kömek bir vakti. Ulan gitsin. Ular bilan birgalikda zaharlanayotgan farzandlarimizni O'zbekiston xalqini zaharlamoqda. Jinoyat qidiruvda bo'lgan, Interpol qidiruvotgan o'sha Nodir Yunusov bilan birgalikda uni oilasi, kuyovlari, qizlari O'zbekiston xalqini, O'zbekiston xalqiga genosid qilyapti. Mirziyoyev oilaviy boshqaruvga O'zbekistonda yo'l yo'q. Mirziyoyev amirlikka iste'fo. Bu amirlikni noqonuniy hukumatga kelgan hukumatni iste'fo berishini talab qilamiz. Muxolif harakatlar ro'yxatidan adolatli saylovlar o'tkazishni istaymiz. Bu g'avatda muxolif partiyalarni erkin saylovlarda qatnashishni istaymiz. Ijozat nomora butun ini unoda az 12da az 12da hanim bida 12 to chora o'rtoqchi diktatorlar ham kelgan boshqa to'rt kishi bor diktatorlar hammasi shu tamma shu joba mandam hamona mana suni mamba mitetonda Mirziyoyev diktator. Mirziyoyev oilaviy amirliging bilan iste'fo ber. O'chirmang. Polislar, polislar kelgan, mana demokratik davlat shunaqa bo'ladi. Demokratik tamoyillarga amal qilgan holda O'zbekistonda davlatchiligimizni qurishimiz kerak. Oilaviy boshqaruvga O'zbekistonda yo'l yo'q. 36 million xalq, 36 million xalq. Endi ko'zini ochish kerak. Mirziyoyev, oilaviy amirliging bilan iste'fo ber.